Ana hurmatli obunachilar, o'zini qaranglar. Mashalloh. Videoni boshidan qo'llab-quvvatlab, like'lar bosib turasizlar mana. Qo'zini zo'r mana. Assalomu alaykum. Kanalimiz ashaddiy obunachilari. Xudo xolasa bugun biz Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'i Arzonchi Boburjon akamizning qo'y fermalaridanmiz. Hurmatli obunachilar, Boburjon akamizning o'zlari yo'q, o'zlari qo'ygacha ketdilar. Narx-navolar hamma ma'lumotni menga aytib ketdilar. Xudo xolasa video chiqqunicha o'zim ham kelaman deb aytdilar. Hurmatli obunachilar, videoni boshidan kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xudo xolasa biz bo'lmasa videolarni boshladik. Xudo xolasa obunachilar, birinchi partiyamizga ona bola ichida bitta bo'g'oz qo'yi bor mana. Bollari hop, Xudo xolasa bollari ekta sog'liq 2 dona qo'chqor. O'zidan o'zi ko'payib yuraveradi. Hurmatli obunachilar mana. Ichida bitta mana katta afg'onga gibrid bo'lgan naqd bo'g'oz qo'y mana. Hurmatli obunachilar. Buni o'zimiz olib keldik. Hop, endi bularni ham sotib qo'ydik mana. Bularni ikkitasi egizakchida, bolalari yo'lda o'lib qolgan. Hamma bolalari hozir tetik yuribdi mana. Mana hurmatli obunachilar, bolalarni qaranglar. Hammasi yem o'tashakka kirib qolgan. Mana. Onalarning yoshi 4 tish, 6 tish. Ikkinchi, uchinchi bolalari mana. Mana. Onalarning bo'yi 80 plus. Mana ular 90 ga yaqin mana. Bo'g'oz so'rg'ular. Bolalari 1 oy, 1,5 oylik atrofida. Ular narxi 8,5 million so'mdan bitta olsangiz ham, hammasini olsangiz ham ketaveradi mana. Hammasini etmoshi zo'r. Xudo xolasa bolalarni zo'r katta qilyapti. Mana qo'zlarni qarang, hisori simjun. Hammasini bolasi zo'r mana. Qo'raga kelganlar ko'rgan bo'lsalar ham kerak, katta qo'chqordan qochgan hammasi. Onalari hisori kashtan, simjun. Bolalari ham o'ziga o'xshagan tug'ildi mana. Buni bolasi sog'liq mana. O'zini qaranglar, hurmatli obunachilar. Bularni 8,5 million so'mdan kelib dastlabkasini qilib beramiz. Kelib ko'rsalang bo'ldi mana. Xudo xolasa video tushguncha Boburjon akamiz o'zlari ham keladilar, narxini chiroyli qilib, xudo xolasa quruq chiqarmaymiz. Qo'raga bemalol kelaverasizlar. Boshqa qo'ylar ham bor. Bo'g'oz deysizmi, ona bola deysizmi, xudo xolasa yo'lda egichlari ham yetib kelsa kerak bugun. Bo'lmasa hurmatli obunachilar, biz ikkinchi partiyasiga ona bola yakkaliklardan yana ikkinchi partiyasiga 10 dona chiqaramiz. Mana 10 dona atrofida. Bu partiyamiz 8,5 million so'mdan bitta olsangiz ham, 10 ta olsangiz, hammasini olsangiz ham bitta narx mana. Xudo xolasa obunachilar, ikkinchi partiyasiga 7 dona ona bola qo'y mana. 3 donasi urg'ochi, 4 donasi qo'chqor. Hammasi zo'r, yeb-ichish sog'lig'i zo'r. Bir hafta bularga ham garantiyasi bor mana. Onalar simjun kashtan o'z ujini tulaydigan variantida. Bolalari ham toza simjun qo'ylar mana. Hurmatli obunachilar. Ularda ham narx xudo xolasa bitta yaxshi bo'g'oz qo'ydi narxida bo'ladi mana. Onalarning yoshi 4 tishdan 6 tishgacha. Bo'ylari 80 atrofida bo'lsa kerak. O'lchab ko'rmadik hali. Hab kelib ko'rasizlar, ustida savdosini qilasizlar, dastlabki qilib chiqarib beramiz. Video tushguncha Boburjon akamiz o'zi ham keladi mana. Ular narxi 6,5 million so'mdan bitta olganga ham, hammasini olganga ham ketaveradi mana. Videoni boshidan like'larni bosib, kommentariyalarni portlatib turasizlar, hurmatli obunachilar mana. Narxi 6,5 million so'mdan. Yaxshi bo'g'oz qo'ydi, puliga bo'ldi mana.
hozir aka qo'lga tegadigan 6,5 mingga bolalardan soni 7 Hurmatli obunachilar, 3-partiyamizga 7 dona naqd bo'g'oz qo'ylar mana. Hammasi to'g'oy deb turgan. Qorinlar osilib, yillar solib qo'ygan hammasi. Bo'y 80 atrofida, yoshi 4 dan 6 gacha. Mana. Et boshi zo'r. Suyaklari ham buzuq hammasi. Mana. Ular narxi 4 tasini bir joyga olaman desangiz 4.800.000 so'mdan ozginadan kami bor mana. $4.800.000 so'mdan bir pachka mana. Chiroyli qilib kamini ham qilib beramiz. Bemalol kelaverasizlar mana. Bu yerda soni 3 dona yirik sovliqlar mana. Yoshi 4 tish, 6 tish. Et boshi, sifati hamma yo'q zo'r. Bular ham naq bo'g'oz. Bular narxi 6,5 million so'mdan ozginadan kami bor mana. Qo'ylar sifatiga alohida ahamiyat berasizlar, hurmatli obunachilar. Qorinlari osilib, ancha bilinib qolgan. 6,5 million so'mdan ozginadan xayrini qilib chiqarib beramiz bu yerga. Bemalol kelaverasizlar, nomerlarimiz ham, qo'ralarimiz ham 24 soat ishlaydi. Video tushguncha Boburjon akamiz o'zi ham keladilar. Qo'rada bugun kechgacha qo'y sotamiz. Bemalol kelaverasizlar mana. Bo'lmasa biz videoni yakunlaymiz. Videoda kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Kommentariyada o'z izohlaringizni qoldirasizlar.